Bu video ikkita mavzu haqida bo'ladi, akalar. Birinchisi 8-mart, ikkinchisi esa O'zbekistonga kirib kelyaptirgan xitoylik братан lar haqida. Chunki juda ham ko'pchiliginglar личка mga yozyapsizlar. "Aka, fikringizni bildiring", kommentariylar qoldiryapsizlar. Gap so'zi, o'zimni shaxsiy fikrimni qoldiraman, lekin bunaqa mavzularga iloji boricha aralashmayman men. Так, 8-martga keladigan bo'lsak, bugun O'zbekistonda 8-mart, lekin Amerikada hozircha 7. Lekin O'zbekistondagi число bilan tayanib gapiraman, chunki O'zbekistondaligimda 8-mart kuni men O'zbekistonni tark etganman, ya'ni ketganman, Amerikaga yo'lga chiqqanman. Akalar, 3 oy yo'lda bo'lib, 5-may kuni Amerikaga kirib kelganman. Bu mening uchun eng qilgan hayotimdagi kerakli qarorim va o'zimni mardona qilgan harakatim deb bilaman, chunki o'zim bilaman nimalar boshimdan o'tganini. Xullas, hayotimni решать qiladigan narsa bo'lgan. Hozir 8-mart haqida yomonlaydi, ayollar bo'lmagan bayram, palon piston deydigan narsalar gapiradi deb o'yladinglar. Yo'q, bu ayollarni bayrami. Ayollar, sizlarni chin qalbimdan tabriklayman har biringlarni. Iloji bo'lsa, har biringlarga hech bo'lmasa bittadan gul berardim, imkoniyati bo'lsa. Kelajakda boy bo'lib ketay, beraman обязательно. Так, Xitoy mavzusiga o'tadigan bo'lsak, bitta pauza qoling, nafas olay. Xitoyga keladigan bo'lsa, akalar, O'zbekistonda реально xitoyliklar juda ham ko'payib ketdi. O'zimni fikrim bor, lekin YouTube'da va boshqa internet tarmoqlarida juda ham bu narsa haqida ko'p o'qidim, o'rgandim, ko'rdim va o'zimni xulosamni aytaman. Да, O'zbekistonga kirib kelyapti xitoyliklarni bozorga hamda iqtisodiyotga qanaqadir me'yorda ta'siri bo'lishi mumkin. Ya'ni qaysi taraflama xitoyliklar har bir O'zbekistondagi отрасль larda investitsiya qilib egallash niyatida bor. Sababi, pul qilish kerak. Ya'ni hech kim sizlarga ham мешать qilgan yo'q bu narsa qilishga. Просто o'zinglar harakat qilishinglar kerak, xolos. Xitoyliklarda nima bor? Pul bor, investitsiya bor, kalla bor. Shu narsadan foydalanib turib движение ni qilishyapti, akalar. Sababi, O'zbekiston investitsiya eshiklarini ochib berdi Xitoy uchun. Bo'ldi, boshqa narsa yo'q. Bu narsadan sizlar muammo yaratmanglar. Buni minusi bor да, biznesmenlar, tadbirkorlar uchun o'zini qilyapti turgan noni yarimta bo'lishi mumkin, narsa sifatsizroq bo'lsa, xitoyliklarga o'tib ketishi mumkin va hokazo. Lekin plyus tarafi, konkurensiya oshadi, akalar. Konkurensiya o'sgan joyda rivojlanish bo'ladi. Hamma narsani vahima qilib, kimdir "Voy" desa, hammalar "Voydo" deb chiqmanglar. Bayroq temasiga qaytadigan bo'lsak, да, xitoylikning bayroqlari 4-fevral kuni yurdi. Google'ga nimaga shunaqa deb yozsanglar, 4-fevral xitoyliklarda Chunchze degan праздник весны, ya'ni xitoyliklarda yangi yili 4-fevral kuni nishonlanadi. Butun xitoyliklar uchun juda ham qadrli bayram. O'shaning uchun bayroqlarni ko'tarib yurishgan. Odamzod o'zi shunaqa bir tinch emotsional holat xohlamaydi, har doim качели xohlaydi. Bittasi инопланетян desa, hammasi ishongisi keladi, qayerdandir faktlar izlanadi. Bittasi Xitoy bunaqa qilmoqchi desa, hammasi "Voydod, shunaqa qilmoqchi ekan" deydi, lekin izlanmaydi. Akalar, наоборот, bu narsani o'zinglarga motivatsiya deb olinglar, yaxshiroq harakat qilinglar, biz qilyapti turgan ishda yaxshiroq ish qilmasin degan xulosa qilib olinglar o'zinglarga. Qo'shimcha qilib o'taman, akalar, men o'zimni fikrimni aytaman, hech kim menga hech qanaqa ta'sir qila olmaydi. Meni taniganlar biladi.